Zilol suv ko'chasi arkadan o'tganingizda chap qo'l yurgandan keyin 20 sotug maydonni o'z ichiga olgan 2 qavatli mana shu noturar joyimiz sotuvga qo'yilibdi. Ushbu joyimiz ishlab chiqarish, umuman olganda biznes uchun zo'r lokatsiyada joylashgan. Qo'shimchasiga bu joyi hamma atrofi ishlab chiqarish ekan, aholi umuman yo'q. Darvoza xonamiz keng, fura, katta yuk mashinalar kirish uchun mo'ljallangan. Bu tomonimizda bitta ofisimiz bor. Ofis ichida sanozilga joy qoldirib ketilgan. Ikkinchi qavatimizda mana shunaqa 500 kvadratdan oshiqroq maydonni o'z ichiga olgan. Kattakon ishlab chiqarish uchun, tikuvchilik sexi uchun yoki boshqa maqsadda foydalanish uchun mo'ljallangan qismimiz bor. Xuddi shunday kvadraturada birinchi qavatimizda ham mavjud. Mana bu tomonimiz esa mansard qism, mansarddan lekin oqilona foydalanilgan. Bu tomonda razdivalkamiz bor. To'g'rida esa ovqatlanish uchun mo'ljallangan joyimiz. Ikki qismga bo'lingan. Mana shu men turgan joy, undan keyingisi va oshpazlar uchun alohida stolichnaya qismi ham mavjud. Endi esa birinchi qavatimizni yana aytib o'tganda, ikkinchi qavatdan bir xil kvadraturaga ega bo'lgan 550 metr kvadrat atrofidagi joyimizni ham bitta ko'rsatib o'taman. Eshigimiz mana shu joydan bo'ladi. Ikkinchi eshigimizdan ham foydalanish mumkin. Navbatdagi joyimiz bir qavatli, mana shu yerda joylashgan omborxona hisoblanadi. Katta omborxona, o'rtacha va kichik 3 ta omborxonaga bo'lingan. Noturar joyimiz alohida o'zini transformatorga ega, chekka qismimizda umumiy sanozullar joylashtirilgan va umumiy hisoblaganda 3 ta yana xonalarimiz, yakkali alohida xotli xonalarimiz bor. Bulardan ham bemalol foydalanish mumkin. Umumiy o'sha 1750 kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. Kommunal tarmoqlardan gaz, suv, svet, kanalizatsiya umuman muammosiz. Mana bu yerda ham yana bitta ofis xonamiz bor. Narxi kelishuv asosida bo'ladi. Mana bu yerda raqamini qoldiraman, bog'lanib mana shu noturar joyni olib xalqimiz uchun foydali ishlarni qilishingiz mumkin.